8 milyon ya. 8 milyon para bir 2023. Ha. O zaman fark. Her şey John Wang'ın hemen kârımız hemen bitti. Oyla. Bir cam olmamızdı. Kârımız gördü. Olan gene kârımız. Muruz olması. Kârımı ilahıyam. Zintrega hakiki en oldu. Mali bir oldu. Mali bir oldu. Mali bir oldu. Mali bir oldu. Test monitor. Şu pülüt. Yine. Bu. Metan gaz. Tayyor ya. Gaz tayyor. Endi navrot qilinmagan, endi bu skizi. Mashinada juda ham ko'p foydaligi bor. Aynan zentrada qishda bilinadi, va tormoz olganingizda. Va bu shu navrotgacha qila olmaysiz, vaqtingiz ham bo'lmaydi. Pulingiz ham ketib qoladi. Biz misol, misin biz ishlatsa, o'kan odam kim uchun ishlatadi? Assalomu alaykum aziz do'stlar, Jahongir o'z kanaliga xush kelibsizlar. Sizlar bilan men G'anisher. Ayrim sabablarga ko'ra Jahongir do'stimiz safarda, shu sababli kanaliga men video chiqarib turaman vaqtincha. Abbos aka mana birgalikda do'stlar Gentra narxlaridan so'raganlar uchun hozir Abbos aka oldilariga keldim. Birgalikda yangi mashinalarni ko'rsatib o'tamiz. Birin-ketin video boshlanib albatta bir dona like tib bosib, kommentariyada fikrlarni yozib qoldiring. Kanalda yangi bo'lib tomosha qilayotganlar uchun albatta obuna qo'yamiz. Assalomu alaykum. Abbos aka. O'rgan qolibsiz aka. Yo'q, yo'q, yo'q. Odatiy holatda ukam. Yo'ligini bildirmaylik. Shunaqa. Qalaysiz? Yaxshi. Bo'ladi aka, o'zingiz o'rinsiz. Rahmat. Ajoyibsiz. Sog'lig'ingiz yaxshi. Bismillah. İşlerimi işle olalımız. Sarp asal takı kalıyor. Nermen değil mi şu? Böyle de gel. İşle otuyor. Bak işle yapsın. Assalamu alaikum. Cahangir uz aziz omun etçiler. Tuzu omusele. Selametli. Sağlık ile yaksama. Yen asılamadan koruşturun adamım. Cüneyen kursanma. Bugün yakşam bu. Yakşam bu. Saat ne aramız etçi böyle? Saat 9:30. 9:30. Ne kadar kadar gel kursu koyun saatlerim. Hiç bir soru. Hiçbir. Qalas. Bo'ladi aka. Har doim hazil qilardingiz. Haqiqat deb qoldi aka. Jahongir tegiga suv qo'yamiz, suv qo'yamiz dedi. Ha. Ukam suv qo'yib yubordi tegiga. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Jahongir ukam safarga chiqibdilar. Kecha gaplashuvdi. Umra kesibdilar. Ilohim. Umra hajralari Alloh ziyoratlari qabul bo'lsin ilohim. Barcha mana biz ana Jahongir o'z kanalini ko'rgan, ko'rib turgan aziz obunachilarimizga hammamizga nasib qilsin borish. Nasib qilsin borish. Hazir safarlik borish hammamizga nasib qilsin. Hojoti, hojonalarimiz bor-da, mana shu hazir huzur qilamiz. Alloh hammamizni chaqirsin, biz boraylik. Nasib qilsin aka hammamizga. Shuni qatorida men ukamga, Jahongirga ilohim qilayotgan ibodatlaringiz Alloh dargohida qabul qilsin. Bizani mashaq zomunachilarimizni hammamizni duo qiling haqqlariga iloyim. Joni sog' bo'lsin, sog' salomat, eson omon keling. Xudohalis, bugun avzolarni chiqaramizmi? Bugun chiqaramiz aka. O'tgan safargi videodagi mashinalar bormi yo yangilanib ketganlarmi? Yo, bor, bor. Ulardan ham bor. 70-80% yangi. 20% endi eskilari ham bor. Bugun eskilarini bonus qo'yamiz, nima deysiz? Eskilarini bonusga chiqaramiz. Bonusga chiqarib yuboramiz. Nasib aka. Ha, qo'l almashtirish kerak, uni a'zoroq qilib yuboramiz. Bonusli variantda bo'ladi demak. Bo'ladi, bo'ladi, ha. A'zoroq qilib yuboramiz. Boshlaymizmi? Boshlaymiz aka. Qaysi tarafdan boshlaymiz? Bir boshlaymiz. Faqat hozir bir minut shunda sekin tutib turasiz mana telefonni. Bo'ldi. Xo'p, aziz obunachilarimizga bo'lsa, ana shu qora ishqozlariga, qora navrotliklaridan, zo'rlaridan ko'rsatib turamiz. Xullas qora oq eng zo'r xadoy ranglar shu. Xadoy ranglaridan xudo xolasa sizga a'zolar ham bor, qimmatlaridan ham bor, hammasidan assortiment qo'yib yuboramiz. Boshladik aka bo'lmas. Xo'p, 23 8 ming yurgan. 8 ming probek 2023. Ha. O'zini farqi. Changi holatda turibdi mana mashina, kraska toza, yurgani o'zini haloli. Kraska toza, halol yurgan. Orqa ajanabdi ko'rsatamiz, ishlanabdi ko'rsatib, mana shu. Mahollarimiz bor. Qop zapaski 8000 o'zini halol abezlarni ko'rsatdingiz. Abez bor. Ruxsatnomalari bor aka? Bor, bor. Xo'p, buni narxini 16200 deymiz. Kami bo'ladi. Kami bo'ladi. Narxidan o'tib beramiz. Bu birinchi chiqishimi aka yo oldin ham bormi? Yo'q, yo'q, birinchi bozor bular. Birinchi. Men hozir ko'rsatgan mashinalarni
deyəli, həməsi yengi görsətəmək, axırıda oqlanı görsətəb, bitti bonus qonamız. Bəldəki, nərmən içi olu bonus qosa bəldəki. Qanay bələc, ortan tüketəmiz, kembək qotamız. Qalək. Qalək mə? Qalək, kengisi? 23. 23. Abins bor, 41 min yürgən. Benzində gəz qoyulma ya. Parala qoyulgan ekan, anlaşan ki. Alisher muzikani qo'yib qo'ymaydimi? Muzikani mikrofon faqat o'zimizda ovozimizda olib beradi. Endi ja baland bo'lsa eshitib qolmasa. Xo'p. Ya muzika qo'yaras, uni pastroq qilib. Buni narxini 15700 deymiz. Uni azob qilib beramiz. U 16200. Ha, 16. Prosta o'tiramiz. Ko'proq bo'lgani uchun shunaqa. Endi men bozorda yurganman, ana ko'proq yurgan bo'lsa, narxi sal arzonroq bo'ladi. Yurgan kamroq bo'lsa, sal qimmatroq bo'lishi mumkin. Probek ham narxiga katta ahamiyat. Shunaqa, shunaqa. Bor. Xo'p, keyingisi. Buni tugatdik. 23 tugadi, 22. 22 endi bu yoqqa ana shu navrotlaringizdan ko'rsatib turamiz. Endi navrotlar boshlandi bu yoqqa. Kraskalar toza mana. Polni mana. Shumkalarni ko'rsatasiz. Shumkalar bo'lgan. Bu haqiqiy shumka mana. Men kilolarni ham ko'rib. 100% shumka bu. Polni shumka bo'lgan ovoz. Shumka polni ilo ichik. Salonlarni ko'rsatasiz mana shu zapaska. Gaz pas qo'yilmagan bunga. Gazlar qo'yilmagan. Yo'q. Benzinda. Xo'p. Zentraga haqiqiy inovi. Mali bo'l, mali bo'l. Mali bo'l, mali bo'l. Test monitor. Shu pulut yana shu mali shulasi bor. Kerakli navratcha qilingan. Agar kimdir kelsa, barga qilib bo'lsak, bonusini qilib beramiz, shixon dedik. Buni qancha bo'ladi aka? Xo'p. Buni narxini bo'lgan narxini 14800 qilib beraman. 14800. Ha, 22. Xo'p, keyingisi 23 9000 yurgan. Bular hammasi yangi. 9000 probekt 2023. Xo'p. Bu ham benzinda. Benzin. Kraskalar to'zmagan, kraskalar top toza. Olda Amerikanki oq bo'libdi, to'rt yumshoq balon, mali bu rol, mali bu ba. Xo'p, pulut bor, 97. Bunga ham shunaqa. Xuddi shunaqa. 22, 23 bu endi. 22 ga 23. Zapaska hammasi joyida. Bundan farq qilaman aka narxi? Narxi pashti bir xil. Buni ham shu 16200 deymizmi? Buni ham pulni olib beramiz. Buni ham shunaqa. Shu buni ham shunaqa narx qilib beramiz. Xo'p, keyingisi. Xo'p, 22 ming yurgan 23 imiz. Amerikanki optra faralar qo'yilgan, bunga ham. Xo'p. Bu ham bizni hammasi abes. Mana abes. Nechta so'rasizlar buni? 16 yana bo'ki. 24. 24 yo'q, okey, 23, okey, 24 yo'qmi? 24 da chiqqan bo'lishi mumkin. Hammasi 23, okey, gentlemen. Ko'rsatamiz. Malibu rol, Malibu bar, monitor. Ko'p savol bo'ladi, okey, ko'pchilik aytadi 24, 24, okey, shu 24 aytayotganlar aloqchi bo'ladi. 24 da chiqqan lekin kuzupi 23 bo'ladi, okey. Baribir 24 bo'lganda mana texpas bo'lsa, gayiga borsangiz 23 urib beradi sizga, okey. O'shancha 23 sotib turish kerak. Biz qanday bo'lsa shuni aytamiz, okey. Xo'p, buni narxini shu buni ham 16100 deymiz. Buni ham pulini o't beramiz. Buni ham 16100 deymiz. Ha, ha, navrotini hisobiga 16100 do'stlar. Xo'p, keyingisi 21. Bu ham navrot. 2021 bu. Ha, buni ancha navroti bor. Shoshmasdan olasiz buni ham. Aha. Buni kechpayt
Kecha kelganmiz. Kechpayt mashina sotildi. Alhamdulillah, savdolarimiz yaxshi. Kechpayt bir 4-chi mashina chiqib ketdi bu yerdan. O'shani o'rniga o'zim haydab yurgan mashinamni joyi Mahmudga olib kirib qo'ya qoling 4-tasini deb. O'shani supet qila olmadim bu. Ko'z keyingi hafta olib chiqishim kerak edi. Matolarni yuvib. Ishqi tayyorlanmagan? Yo'q, faqat moyka oddiy abishni moyka qilib olib kirib qo'ydim. Realni joyi bor. Anezlari bor. Bu ham yangi. Oldi faralar original. Original qo'yilgan. Original qo'yilgan. Oldi amerikanki ortib o'tdiri. Balovlarimiz yaxshi. Bar rolli, hamma narsa original. Chexol, polik, hamma narsasi bor. Radarlargacha bor. Sunni tillari bor. Sunni til. Sambofer mana orqasida sunni til. Ishqbozlari bor bular. Ha, o'zini ishqbozlari bor. Faqat shunkasi yo'q, qolgan hamma shu navrota bor odam kerak bo'lsa. Buni qancha qilasak? 21. Yurgani 47 ming yurgan, kraskasi toza. Pashti mana zadni dargacha qilingan. Idaraman kel nima deyardi buni? Shunaqa xullas. Ozani anaqasi o'sha signalni ham qilingan, og'zi et oti ham esimdan chiqib qoldi. Mana esimdan chiqib qoldi. U xullas shunaqa o'zi tushundim. Qilingan-da endi o'zi uchun qilingan egalar, mana oldi egalari qilingan. Bu ham yangi mashinamiz. Buni narxini, bo'lgan narxini 14,5 ming bo'lsa qilib beraman. 14,5 ming. Ha, kraskalar toza 100%. Tonirovka ruxsatlari ham bor. Xo'p, keyingisi bu yo'l tugatdi. Mana bitta tepani ko'rsatasiz. O'rtada tugadimi hozir? Ha, pashti 6 ta mashina ko'rsatdi-yu. O'rtada. Endi bu yo'lga yo'ldan mashinamiz tepagacha. Keyin aroq o'tamiz. Keyin o'ta qatorga o'tamiz. Keyin qatorga o'tamiz. Xo'p, muz ish qozlariga. Muz sizda bo'ladi o'zi. Muz menda bo'lardi. Bu ishonasizmi yo'qmi? Yozdim mana shu mashinani, bahorda yami, yozdim, sotdim. Shu mashinani o'zini. O'zim sotdim, 16800 ga sotdim. Akalar uy olish olgan, yaxshi niyatda. O'shanga bu egada turibdi. Bemalol murojaat qilsa, egani olib beraman bu. Tirichilik emas, egalarni o'zi menga qara endi hozir o'zim o'ylab, agar olib qo'yganimda arzonroq olib qolardim. O'sha egalariga jabr bo'lmasin dedim. Mana shu o'rgan narxga bo'lsa ham, 16800 bo'lsa ham egalari mana men bilan gaplashishadi. 16800 o'ziga yana. Ha, endi 17 deyaptilar, 16800ligi beyvoradi. Xato o'zim tushgan narxini, pullarini chiqarib beraylik degan maqsad. Hozirgi vaqtda o'zi o'shanga nisbatan narxi oshgan bo'lsa, hozir yangisi 18-18,5 sotilyapti. 18-18. Shu pulni turibdi, dollar hisobiga qilmasak, o'sha narx turibdi. Egalari o'zida buni bitta ko'rsib ketamiz, qanaqa? Kraskalar 100% toza. Yaxshi niyatda olishdi buni. Bu atmosferniysi bu. Atmosferniysi. Ha, bir uchi ham bor buni endi. Bu atmosferniysi. Abezlari bor. Abez o'zi bulda hammasida bo'ladi. Benzin tanlamaydi bunga. Benzin tanlamay ketaveradi 80. Gaz qo'ysiz ham bo'ladi. 4 yumshoq balon. Tonirovka, Allohga chiroyli garndollari bor. Motor zashdi, o'shanda turuvdi, hali ham shunday turgan ekan. Kraskasi toza. Akan o'zlari buni ko'p haydamaganlarmi? Yo'q, men sotganimda 9,5 mingmi shunaqa edi yurgani. Pastda 10 mingcha bo'lib qoluvdi. 15 ming yozilgan ekan. Hozir 15 ming bo'ldi, 15200. Egada turibdi bu. Telefon qilsa, mana egadan olib beraman. Xo'p, keyingisi endi aralash ko'rsatamiz. Hozir qoralarni ko'rsatdi endi. Bu yoqqa oq ketadi. Ha, ikkita. Mana oqimiz bor, yo'q endi qora, keyin oq. Oq. Qiziqadiganlar uchun oq. Xo'p. 20 100 ming yurgan kraskasi toza. 20 100 ming probek. Bu ham shu original fara ekan. Original, ha. Abezlari bor. Sport benzinda shunka bo'lgan. Ana shu men savolda shu yerda menga ko'pchilik so'raydi. Abez nima rolni o'ynaydi mashinada, bunaqa foydali tomoni bormi deb. Abezi mashinada juda ham ko'p foydaligi bor, ayniqsa jentrada qishda bilinadi. Va bu tormoz olganingizda abezli mashina orqasi qochib ketmaydi. Yomg'irli qor yoqqan vaqtda, keyin abezsiz mashina arzon yuradi. Buni hozir baribir zavq mana mana qo'yilgan ko'ryapsizmi? Mana abez. Buni o'zini qo'yib qo'ysangiz ham bo'ladi bu reklamaga.
u pastda mana ulangan-da bu. Ko'pchilik o'zi bor ekan deb yozgan kommentariyalar va o'tkazib chiqarganmiz, shunaqa yozishgan ekan-da, shunaqa emasmi deb savollar berishdi. Yo'q, yo'q, o'shani shuman aytmoqchiman. Mana shu zavoddan ABS qo'yilgan mashina yaxshi bo'ladi. ABSli mashina o'g'riylik qo'ldan kelgancha bu narsa kerak. Gentraga o'zi gentra emas, o'zi hamma mashinaga. Xavfsizlik jihatdan. Ha, ha, endi hozir ABS bo'lmasa, ancha bir 1800-2000 dollar farq qiladi. O'shaning uchun bemalol ABSli mashina o'g'rilgan yaxshi. Iloji boricha ABSdan olaverish kerak. Ha, mana shunaqa. Ha, bu ham polni shunga kraskalar toza holatda. Kraska top toza, shunga bo'lgan do'stlar. 20. Mana shunga bir kulik probek. Ishlari salon ko'rsatasiz. Chexol, polik. Buni 12200 deymiz. 12200. Ha, 12200 deymiz. Yana savdosini qilib beramiz. Qo'ldan kelgancha tepasi savdosini qilib beramiz. Bu bonusniki kimadikmaga? Bonusniki ostiramiz. Buni yangi mashinalar. Aha. 19. Bonusli deganingizga o'zim savdolashmay ketyapmanga. Bonusli deganing lekin arvani savdo. Bonusliga men o'zi yo'q, narxini yaxshi-yaxshi narx aytaman. Aha. Hali metallistdan so'raganlarcha metallist ham chiqdi. Shunaqa. 19 bu 118 000 yurgan. Bitta mana shu chap tomon eshigida petnosi bor. Mana chap tarafda oldi eshigida. Ha, mana oldi eshigida bor. Abezani ko'rdingiz. Mana mana shu eshigida petnosi bor. Mashinani mana bu yoqlarni ko'ramiz. Gazlari bor. Metan gaz. Tayyor bu ham. Gazi tayyor. Endi navrot qilinmagan, endi bu skromni ko'rsatasiz. O'zini oddiy holatida turibdi. Ha, ha. Hoz faqat avtomat bo'layapti, mexanikalar ham bormi-ki? Yo'q, mexanika men o'zi g'anisha sotmayman. Men ko'pchilik yilmo qilishadi. Mexanika ham muammoda. Qashdi mexanika menda yo'q. Onda sonda bo'lib qolmasa, deydi. Baribir mana shu mashinadagi barter materialga o'tib qolmasa, lekin o'zingiz ko'rib olasiz. Yo'q, kam, juda ham kam. Olsa ham zo'rini olaman. Yaxshisini olaman, ana sifatligini olaman. Kam yurganlari bo'ladi, navro'da shunaqalarni olmasam, atay o'zim olmayman. Xo'p, buni pulini aytdingmi? 11400 dollarmiz. 11400. Ha, 11400 dan kelsa, aloqaga chiqsa, buni 11400 dan arzon qilib beraman. 11400 dan yana arzoni bo'ladi dostlar. Yana undan ham arzoni kutyapti bizni. Biz ko'ramiz bu yerda. Bemalol, bizani arzon bo'lishi aniq. Ana shu mana avvalambor sizni mana shu birinchi marta Jahongir Uz kanalida ovozsiz, joningiz sog' bo'lsin sizga ham. Rahmat aka. Sizni mana bizni ko'rib turgan Jahongir Uz kanalida aziz obunachilar, mana shu ukam kanallarga o'tib, a'zo bo'lib, videolarni ko'rib borib-borasizlar. Biz boshlarimizni olib keturamiz endi. Nima bo'ldi? Ana shu shomonlab qoldingizmi? Metal ketmayaptida. Xo'p, bu ham navrot shiqozlariga yana navrot bu ham. Bu ham yangi mashinalar. 23-15 000 yurgan. ABS helikopter fara. ABS bor bunda. Kraskalari toza. Kraska top toza. Toza, 100% toza. 100% toza. Balonlar ham yangi turibdi. Men mana shu mana aytaman-da, men siz endi birinchi marta Jahongir ko'p gapiraman-da. Aka mashinani kraskasini gapirmayapsiz. Endi kraska bor mashinada, kraska borib yetaman. Aytilmadimi, demak kraska yo'q. Ha, yo'q, yetilmadi, o'sha kraskasi yo'q. Tekshirib olamiz biz ham bu mashinalarni har birini yurganiga, kraskasiga 100% javob beramiz. Mana kichkinani tez qo'ygan, to'chkaga emas. Sepilmaganiga javob beramiz. Buni oldingisini o'zingiz aytib ketdingiz, men so'ramasam ham. Ishlanibdi, ko'rsatasiz buni. Valibor rul bar, test monitor. Endi bugun yakshanba kunligi uchun men bozor to'g'risidan sizlar aziz obunachilar, bozorda har xil inson bor. Agar hozir mikrofonni do'shi balalib qo'ygan bo'lsangiz, obunachilar to'g'risidan sizlar past qilib musiqa qo'ysiz, kesib ketsa kerak deb o'ylayman. Shunaqa raqib qilishga harakat qilamiz. Zo'rgan, hozir hozir qatta ishlayapti bilmayman, hozir ham borib iltimos anaqa qilardik, murojaat qilardik. Zapaskalarni bitta ko'rsatasiz. Zapaska
Hammasi joyida do'stlar. Kraskalari toza buni ham. Kraska top toza. Buni ham shu 16-200 buni ham pulidan o'tib beraman. Hamma o'shalarga yetotgan puli bor, ozpas qimmat deb o'rishadi. Buni kanalni tushunmagan, o'shalarni bilmagan, bozoridan xabar yo'q insonlar ham ko'rishadi-da. Negativli ham bo'ladi, har xil inson bo'ladi. Shunaqa. Men bunaqalarga ahamiyat bermayman. O'shaning uchun aytmoqchiman, hamma mashinani etotgan narxidan o'tib beraman puldan. Endi holatiga ham bog'liq-da, qarang, yaxshi mashinaning narxi bo'ladi bozorda. Arzon mashinami, u arzon mashinami, uni yaxshi tekshirish kerak. Kraskasiga, yuringani yaxshi tekshirish kerak. Ya'ni ko'pchilik aytadi. Ha, javob beradimi yo o'shanga ahamiyat berish kerak. Men ko'rsatgan mashinaning hammasiga javob beraman. Hammasiga javob beriladi. Ustidan javob beriladi. Aytilgani bilan baribir savdo sotib bo'ladi. Yo'q, men aytilgan narxdan savdo bo'ladi. Narxini chiroyli narxda qilib beramiz. Endi mana bugun yakshanba, bozor odamlar ham endi kelyapti bozorga. Endi boshlanyapti o'zi. Endi savdo ham sekin qaynaydi hozir. Mana mana ko'raman. Ahmadagi. Keling, ketdi. 23 12 ming yurgan. 2023 do'stlar. Assalomu alaykum. Aytdingiz. Va alaykum assalom. Yaxshi bo'lsangiz, uzun bo'lsin. Salomlaringiz. Rahmat. Abez bormi endi ham? Abez bor. Matoni. Mana biz mana shunaqa taylab olib kiramiz bozorga. Matoni yaltillab yangi chiroyli qilib olib kiramiz. Olda Amerikaniki orqa o'ptini, ko'p yumshoq balon kraskasi toza. Bitta mana yilasi stulga qilingan taynirovka. Bular ruxsatnomalari bor hali. Bor, bor, bor. Malibu rol bar. Bular hammasi original. Aka bular o'z navorati bilan kelganmi yo qo'yganmi? Yo'q, navoratini bir xillari boyani 21 o'zi kelgan, qo'ygan hammasini o'zimiz qilamiz bularni. Har birini yeng-yengi qo'yiladi. O'sha bar rol hamma narsasini yeng-yengi o'zimiz qo'yamiz. O'zingiz olib kelib tanlab, pulga sotib olib, tekinga qo'ymaymiz, pulga sotib olib qo'yamiz, keyin shu narxiga qo'shib olamiz. Hech kim oldim mana qarang qanishir oldim navorot rol o'ynamasdi hozir kunda bozorda navorotga qarab mashina olishyapti tayyorni olishyapti ko'pchilik organizmga qarang bespirobekkan olasi hozir ha baribir shu navorotgacha qila olmaysiz vaqtingiz ham bo'lmaydi pulingiz ham ketib qoladi biz misol misim biz ishlatsa o'kan odam kim uchun ishlatib yuboradi endi u o'zi uchun qiladi olgandan keyin ko'pchilik keyinroq olaman deydi shu bilan ketaman deydi qolib ketib qoladi qilolmaydi endi bizda passiyani o'sha ustalarimiz bor o'shalar qildirib yuramiz ular ham arzonroq qilib beradi o'sha sifatli narsa ko'chaga nisbatan arzonroq bo'ladi siz borsiz shu narsani 2 mingga qilib bersa biz borsak 1000 so'mga qilib beradi nimaga deganingizda biz passiyani yuborib ish beramiz ukalarimiz ha doim ish bo'ladi ha doim ish bo'ladi shunga bersangiz u ish berganim uchun arzon qilib beradi tushunarli hop keyingisini ketamiz 23 17 ming yurgan bezluk bezluk ha to'rt yumshoq balon olloh orqa chiroq tayniropka hop matfollari bor abez matolni ko'ryapsizmi boyagini ko'rib qo'rqib ketdi odam boyagimi ha u sal boshqacha ekan ya shunaqa chiroyli olib chiqish kerak bu kraskalar 100% toza ballonlarni bitta ko'rsatasiz yaxshi ballon turibdi lasso magnitofonlar pioner pioner magnitofon yurgan ham 17 ming yurgan 17 ming probek aha zapas kelib tushmagan pashti 17 ming probek unaqa katta probek hisoblanmaydi o'zimizda yo yo endi 23 ga yaxshi 20 minggacha yaxshi deb o'ylayman o'zimcha 23 da hop keyingisi narx qancha aka narx ha buni narx aytmadi hop buni 14 dollarmiz 14 ming ha 14 ming dollarmiz navoratlari bor bespirobeklari 14 yarim turibdi mana tepada 14 dan kelishsa mana oldingi safar bizani kanaldan qo'yuvdik o'zligi narx chiqarishuvdi a'zo obunachilarimiz yozishibdi rahmat shunchalik bizani hurmat qilib yozib bee'tibor bo'lmaganlarga rahmat deb qolamiz buni ham kelishsa kanal nomidan 14 dan arzon qilib beramiz 14 dan kam bo'ladi aka xuddi shunaqa holatda shunaqa probegda xuddi shunaqa faqat luki bor qancha bo'lardi agar shunaqa holat bo'lganda
Lüklüge bu yani. Lüklüge var. Navorotlüge var. Yo, xuddi navorotga bir xil, mana shu bilan. Qanaqa nima qilingan bo'lsa, unga ham shunaqa, faqat lüki bor uning. Xo'p, endi xuddi shunaqa bo'lsa, 15dan 15 aniga sotiladi. Kak o'g'on ko'rsatdi hozir 15700 deb ketdi. Shunaqa. Shunaqa holatda edi. 1000-1500 farq qilardi. Ha, ha, endi mana rol уже бар, флют, мулют, мам тренировка. Балом-малом шунка қойсаңыз, уже пул яна үстіге расход қыласыз ғой. Оған машинаңызды пулын мысал неше миге аласыз? Уже 13 миге аласыз ба, 10 миге аласыз ба, 15 миге алсаңыз, расходыңызды неше бір расход қылдыңыз? Мысалы, мен сіз қылдыңыз ба, 2 миге қылдыңыз ба, мұны қосасыз. Мысалы, 15 миге алған болсаңыз, мен сіз расход қылған болсаңыз, уже сізге бұл нәрсе мен сіз расход қылған болсаңыз, 16 миге түсіп. To'g'rimi? Mashinangizni 15 mingga olgansiz. 1000 so'm qo'shasiz 16 ming. Foyda qilish uchun mana bola chaqangiz bor, tirichiligingiz bor-ku, ustiga qo'yasiz. Shu rahmatga bermaysiz-ku mana. Shunaqa bo'lib tirichiligim bor. Olasizmi, riskabatda bor-da mashina sotish oson emasmi bozorda-da? Shunaqa. Olasiz, riskabat qilasiz, tavakkal qilasiz. Allohdan so'raysiz. Tap tap 16 ga tushib turgan mashina ustiga mana 500 so'm qo'yasizmi, 400 so'm qo'yasizmi, 300 so'm qo'yasiz-da? Yo'g'iz bo'lasiz. Naqa 2000 3000 qolmaydi bu jentarlarda. Men naqa. Yo'q. Xo'p, keyingisi. Ha. 23. Buni baraka bo'ladi olding safar. Anisa? Aha. Baraka bo'ladi bitta akamizga. Azgina shunmovchilik bo'ldi. O'tori ali mingmidi? Assalomu alaykum. Xo'p, xo'p. Hop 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 hop. Okalarimiz, birlashimiz, baraka topsin. Xo'p, bu aslida shunmovchilik bo'lib qoldi. Variantga olishuvdi. Buni variantga olishuvdi. Bu variantga men mana variantchi odam mana shunaqa narsa, variantga olgan okalarimiz bo'lsa, kelishsa, mashinani o'zi ma'qul bo'lsa, variantga pul tikkan odam pul kelib men mana baraka qilsa yaxshi bo'ladi. Okamiz variantga oluvdi. O'zlari baraka qilib qo'ydi. O'shani pullarni mana $100 turibdi. Oka men shunaqa qilib qoldi, men so'ravdim. Motorni narsa ekan, o'shaning uchun egani o'z pul sanash kerak ekan, variantni olib bergan odam o'zi qilib qoldi. 16400 ga baraka qildi, shu kuchli turibdi hali ham. 16400 ga beramiz buni. O'sha baraka qilingan narx turibdi. Baraka qilingan narxni beramiz. Buni o'zi afzalda shu 17168 deganmiz. Kraskas to'g'ri kelmay, mana shuni bitta ko'rsating. 4 yumshoq baloni bor, Imperial. Yangi balonlar qo'yilgan. Ichini ham ko'rsatib qo'yasiz. Shuhrat aka. Xo'p. Shu baraka qilingan narxi. Xullas. Baraka qilingan narxi. Bizi ana yetib pastani voy olmadi yani kesim uchun so'm oshirib qo'ymaymiz. Shu og'zidan chiqqan gapga javob beramiz. Keldisa shu narxda 16400 ga beramiz. Qo'ldan kelgancha. Qarang, keling endi bespirovik pochkadan ko'rsatamiz. Bespirovik ham bu. Ha. Bezlok edi. Bezlari bor. Xo'p, yo'lana ko'rsatamiz. O'zlar radnoy balolarda turibdi. Bezlik, abezlari bor. Bu style variantı. Zapas keldi. Eva poshka poshkada, mana shu. Bezlik bo'lsa ham, qanaqa bo'lsa ham baribir yangi mashin, boshqacha haqiqatda. Xo'p. Mamlari ham shunaqa mana, bezlik. Bir xilmaki hozir hammasi? Hammasi bir xil, ko'rsatib turamizmi, shart emasmi? Ko'rsating, siz ko'rsatib turamiz. Bir xil aytib keta qolaylik. Bo'ldi, bittasi ko'rsatinglar, menga ham bir xil. Bitta ichini ko'rsatasiz keyin. Uchta pachka bezluk. Bir xil, cho'lov ya. Mana narsalari shundan yoyilib turibdi. Mana zapaskalari ham bo'ladi. Yangi mashina hidi bo'ladi-ki, hidi ketmagan. Ha, ha, ha. Bu mashinamiz ham yangi, hammasi pochkali. Mana bu pachkalarning narxi qancha bo'lyapti aka? Xo'p, bularni narxini 14.5 ming deganmiz. 14.5 mingdan 14.5 ming deganmiz. Kelishsa narxini
arzon qilib beramiz. Kami bo'ladi. Hammasini narxidan o'tib beramiz. Bu bozorga yetlayotgan narx. Bozorga. Ha, mana shu Eminni Jahongir o'z kanalidan kelsanglar, hamma boshlanmi? Kelishib qo'ldan kelgancha arzon qilib beramiz. Endi o'rtani tugatdik. O'rta tugadi. Bu qatori ham tugatdik va pastgacha ko'rsatdik, mana shu. O'rtani ham tugatdik, ko'rasiz mana. O'rtani ham tugadi. Endi arzon bonus narxiga o'tamiz. Orasida bitta yengillari ham bor. Aha. 21 larim bor edi. Oq o'shalarni arzon etib ketamiz. Bo'ladimi? Bo'ladi. Xo'p, keling. Xo'p, 19 dan boshlaymiz. 2019. Amerikan koptiri xaralar bor. Sherz aka, bitta aytib o'ray aka. Jonim aka. 19-yil 79 ming ga kraskasi toza. Avrotdan oldidan boshlaydigan bo'lsa, dapanlitli ventilyator, yangi akkumulyator, oldi otda fari, led chiroqlari, tuman datchigi, shubkasi. Stitch programma bo'lgan, pulchi bor, kapsula bradeylari bor. Chexol polik. Chexol polik, 7-li polik, yaxshi chexolli. Sherz aka, ja shunkani ham ja yorib o'rgan ekan. 79 ming probek. Gap yo'q. Men birinchi marta bunaqa shunka ko'rishim. Haqiqatan shunkani udaridan qo'yishgan ekan. Ha, zallaga oyog'iga qo'yadi. Ha, rezinka. O'shani ham o'tiraman. Shunaqa shunka qo'yishgan ekan. Sherzaga nechta qilib beramiz, aka? Sherzaga ham boshlar mana. Ha? 11800 qilib beramiz. 11800 qilib beramiz. 979 ming yurgan toza. O'zim nomi. Undan ham o'tiraman. Sunnatiga, sunnatiga savdosi bor. Bor, savdosi bo'ladi. Sherzaga akam bo'ladi. Shu savdo qilamiz bo'lar. Jonlar sog'olsin. Ko'raveringlar. Bo'l, Sherzaga. Xo'p. Mana shu 21dan bitta boshlaymiz. 2021 oqidan do'stlar. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Okay, sallallohu alayhi vasallam. Rahmat, alhamdulillah. Metallisi? Ha, metallisi. Bor, bor. Hamma narsasi tayyor. Kraskasi qanday aka? Yo, kraskasi toza. Kraska toza? Ha, ha. Kraska to'xtasam chiqib qoladi. Ha. Gazlari bor, gazini bitta ko'rsatamiz. Metan gazlar. Zapaski shartnomasi. Zapaskilar ham turibdi. Ha. Tayyor. Salonlarni ko'rsatdingizmi? Salon yo'q, qalayni ko'rsatamiz. Kojilari shmers qilingan. Mers kojini urullarimiz. Bas. O. Gafio. Prezi 5000 probek bo'lgan. Ha, ha, o'zini halolda. Xo'p, buni sizlar ko'rib ketdingiz, akkumulyator o'tirib qoldi. Narxi bir xilmi aka? Bularni hozirmi eski mashinalar bordi, 3-4ta. Ha. O'shani zanxi bitta qilib yetoramiz. Narxini? Ha, ko'rsatib ko'ringsiz. Bo'ldi aka. Xo'p, American Copter originali. Bolalarimiz yaxshi. Xo'p, Malibu rul bar. Navoroti bor. Zapaski. Ha, buni navoratlarni ko'rsatdingiz, shumkalargacha bor, mana shumka bor. Navoratlari bor haqiqatdan. Xo'p. Buni o'tib olamiz, zavod qilish kerak ekan, akkumulyator o'tib qolgan ekan. Akalar xalaqit qilmasdan bitta aylanib o'tib olamiz. Ha, ha, aziz omnachilar, uzr endi. Shunda 21 bor ekan Alisher. Uchalasini. E, bular bu eski mashinalarim bu. Shu uchtasi eski. Qolganlari sotilib ketdi. Demak, mana shu uchalasini bonusga chiqaramiz. Ha, ha, boshqa yana bor mashina 21 ham, u yangi mashina. Metan gazlisi. Xo'p. Chexol, polik. Okey, tuzomiz. Salom. Salom. Sizga yaxshi bo'lsin. 3ta 21 bo'ldi hozir. 3ta 21. Alisher, hozir narxini to'g'ri qoling. Oldingi afzollarimizni 13 ming deganman.
12800'dan 3 milyonni qilib beraman. Bo'ladimi? 12800? 12800. Mening uchun bunaqa navrotki, bunaqa 12.5 ni qilsak bo'lmaydi, aka. 12.5 deganmi? Ha, keladi, tanlab olasiz xohlaganingizni, bo'ladimi? Ya 12800 qilaylik. Tanlab olishgan uchunmi? Ikkitasidan bitta gaz bor ekan, bittasini olaman. Bunaqa narxda tushmayman, balar tushgan men. Qo'l bo'shash tushmayapman. Aha. 12800dan kelsa, xohlagan tanlab ketishadi. Mayli 12.5 deb turib olmayman aka, savdosini qilishadi 12800dan keyin. Bo'ladimi? Kelsa mana yana gaplashamiz tepasida. Xo'p, keyingisi 22 46 ming yurgan. 2022 46 ming probekda do'stlar. Buni bagajda lohki petnosi bor, shu lohki anzidar bo'lgan. Petnosi bor, gazi bor, abez bor, chiroq, abez, metan gaz. Chiroq shunga bormi endi ham? Shunkalagacha bo'lgan ekan do'stlar. Ha, buni ham shu Malibu, Malibu va men o'zi 90% anisi navrotli mashina sotaman, 90%. Bu manimcha lekin juda tayyorlarida. Ha, gazi bor. Gazlari bilan. Gaziga chiqaroqsin. Gazlarigacha chiqilingan. Aroni qilib qo'ydim. Mana. Shunki mana. Mana shu lohki petnosi bo'lgan, dari bo'lgan, o'sha sep borgan edi. Bitta qarang, ko'pchilik mana boramiz-ku, mashina ko'rgan. Mana qarang, mashina o'zi petno deydi. Bu mashina o'zi deydi. Qishqachon qarang, bu yerda petno bo'lsa, mashina o'ziga petno tushira olmaydi. Buni selyukom, ha, selyukom sepadi, nima deysiz? Mashina o'ziga dog' bo'lib qoladi, xunuk bo'lib qoladi. O'shaning uchun buni yedirish uchun rak o'tib sep qoladi. Yon atrofi bilan bo'ladi. Ha, bo'ladi. Eshigi o'tmaydi, lekin silikon bo'ladi. Xo'p, buni 14 dammiz. 14 ming. Ha, 14 dan arzon qilib beraman. Tayyor, to'rt yumshoq balon, gaz, olloqqa chiroq, tanirovka, Malibu, Malibu va tayyor holatda. 14 ming narvani narxda o'ylaymiz. Narvani endi qo'ldan kelgancha arzon qilib beraveramiz. Xo'p, buni 23 ming, bitta 23 ming bor edi, u ham sotilib ketdi, qanisi? Sotilib ketdi. Ha, ancha bozorda shu 4-5 ta bozor ko'rib oldi. Oq nisbatan arzonroq yuribdi qoraga nisbatan hozir. Endi yoz kunlarida ko'proq oq ketadi bozorda. Lekin endi mana hozir. Endi o'sha mana o'zi sezoni, qora sezoni boshlandi, bu yoqqa qora ketadi. Bu farqi yo'q, mana oq qora deydi-ku, mana bu nisbatan qora bo'ldi. O'rtaga bir tortilib qoldi, shu narsalarimiz bo'ladi. Mana bu yoqni hali ko'rsatasiz. Jahongir. Jahongir umrida ekan, aka. Ha. Salom qilib qo'y. Yetkizib qo'y, aka qaray. Jahongir ko'radi o'zi. Salom qilib umrida, aka. Jahon, assalomu yetib kelgan, bizlarni ham duo qiling. Bizlarni ham nima deydi? Yo'limizni bersin. Sani yo'lingda Ilohim bizlarni hammamizni yetkizsin. Borishlar o'zi intervyuga unaqa yo'qman-da, o'zi Abosakaga o'sha nimamiz yo'q. Assalomu alaykum do'stlar, podpischilarga, masalan obunachilarimizga ham salom hammaga. Kelinglar mana bozor boshlandi. Okay, sog' bo'ling. Rahmat sizga. Bo'l. Ana baribir hanisi Jahongir uni bilinar ekan-da. Shunaqa edi. Bitta odamga o'rganib qolsangiz, bitta odam bilan ishlasangiz yaxshi-da. Haq, hashi Jahongir mana ukamiz mana bitta oila, bitta jamoamizda. Shunaqa. Ukamizga o'rgangan ekanmiz, umri uzoq bo'lsin ukamni, iloyo. Ukamizdan o'ynatilishi kerak. Bu yil o'ynatiramizmi, keyingi yilmi? Endi keyin bu yil oxirroqqa harakat qilish kerak, iloji bo'lsa. Yaxshi qizlar bo'lsa. Qiz ham topish kerak deb yonmoqmi? O'zida bor-da, zapasi kerak. Kimda? O'zida bo'lsa kerak, zapasida. Qayerroq? O'ynatiramiz mani. Xo'p, Lacetti ishqozlariga, buni narxini aytmadi-ya? Yo'q, narx aytilmadi. Xo'p, buni bo'lgan narxini 15 ming deyapmi? 15 dan arzon qilib beraman. 15 dan o'tib berasiz. Ha, abzorlarimizdan gapirib ketganmiz, nech pulga o'zi bilishadi, arzonmini chinaramizga. 15 dan arzon qilib beraman. 15 dan kami bo'ladi. O'tib beraman pulini. Kel, sodasini qilib beraman. Lacetti ishqozlariga, Lacetti'imiz ko'rsatamiz. Mana quplanib qopti Lacetti, Umid aka. Lacetti quplanib qop. Pulidan, kalitdan qop kesdi ichida. Kalitdan, pulidan qop kesdi. Qancha kilometr yurdi? 290 ming. Kraska qatdi. Kraskasi o'qituvchi bo'lgan sportchi bo'ldi. Azomnachilar, o'qituvchilar bu ham qadrdonimiz. Baxtiyor, baxtiyor degan akamiz bo'ldi. Tunni
Tarxaski tunnel anaqalar narsalar sotadi. Shu akamizni mashinalari o'zi bilgan odamni biladi. Ko'rsatib ko'taramiz. Ya ochiq ekan-ku? Ochiq ekan. Men xuplab qoptimni o'ylayman. Gazlargacha bor ekan. Avtomat, lyukligi, test monitor. Mana shoshilgandan chang holatda 1.6 motor. 1.6 inch qozoni bor de, men ko'p arzon mashina ishkalar uchun. Lasetti'dan qo'ydik, diskalarni ko'rsiz, mana orqa bagajdan ham ko'rsatamiz. Do'stlar, Abbas aka. Qozoni bor de o'zim. Assalomu alaykum. Okalar, siz bo'lmasa tashrifyapsizlar, yaxshi keldinglar. Shunkasi bor ekan, gazi ham bor ekan, hamda qilamiz mana. Gaz bormi bor? Ha, buni narxini, uyteka narxini eshib bildiyotdim, buni esimdan chiqib qoldi. 8000 deyotdilar, 8000 dan arzon qilib beradi. Bular ham o'sha egalar turibdi. Kami bor. Egasini olib berasizmi uni ham? Ha, olib beraman, egada turibdi. O'sha Baxtiyor degan og'aynimiz bor-ku. Sarxaskiyda zapta asos sotadi. Ha, narxini 100% o'tib beramiz, dohol ismini ham. Chiroyli narx bo'ladi. Chiroyli narxni qilib beramiz. Yana qoldimi aka? Bor. Bu ham yangi mashinalarimiz, 21 44 ming yurgan 21 ABS bor. 44 ming probek. To'rt yumshoq balon. Balonlarimiz ham yangi turibdi. Kraskas toza, tayinirovka ruxsati bor. Monitor qo'yilgan. Yo'q. Tesla mensinlari bor. Endi bafa test deydi. Test monitor deydi. Har xil nomlar bor. Tesla deb qola qoladi. Test deb qo'ysa, ana pes deb qo'ygani yo'q. Qoladi, qo'lim bo'lib qoladi ishda. Shunaqa. Qaytor bor deb qo'ya qolaylik. Tayyor holatda kraskasi toza buni ham. Buni ham shu 14 davomiz, 14 dan arzon qilib beramiz. 14 dan kami bo'ladi buni. Ha. Keyingisi 21. Bu ham yangi mashinamiz. Bitta diskalarini mana ko'rsatamiz. Bu oxirgi mashinamiz bo'lsa kerak menimcha. Oxirgisi bo'lsa. Ha, oxirgisi. Ancha mashina ko'rsatib tashladi. 2021 toza deb yozilgan ekan. Ya, toza, 100% toza, tekshirib olganmiz buni. 73 ming yurgan, gazi bor. Metan gazlari bor. Biz kraska toza, fara. Filtri bor. Gazlargacha bor. Metan gazimiz. Fara, oldi orqa fara chiroqlari bor. Mana shu oxirgi mashinamiz ko'rsatdi. Ustamagan mashinani chiqarmadingizmi? Ustam aka hozir telefon qildilar, hozir ko'tara olmadim video vaqti. Hozir yaqinda ko'rib avant o'tiribdilar. Va o'tamiz ustamaganim oldilar. Ustamagan yaxshi insonlar, bular uzoq bo'lsin. Xo'p, asl obunachilarimizga mashinamiz ko'rsatdik. Bo'ldi, yo'q, anaqa qilamizmi deydi, to'xtatamiz deydi, yopamiz deydi. Ha. To'xtatamiz. Ya, oxirgi mashinamiz ko'rsatib bo'ldi. 20 ta chaqirdi. Endi ko'rsatdik, endi nechta qancha mashina ko'rsatganimizni. Navesni tegdi, men oqla hammasini ko'rsatdik. O'rtadagi qoralarni ko'rsatdik. Bundan keyingi u qatorni Muzodan tepada 5 probekchi ko'rsatdi. Tarch o'zimizda ham hisob kitob qadash qilyapmiz. Ha, ancha muncha mashina ko'rsatib yubordik. Hamma mashinalarimiz ana shu keyingi bozorda, keyingi haftaga og'zi yana olgan mashinalarim bor-da. Zo'rlari turibdi. Hali bozor olib kirmagan mashinalarimiz bor yana. Yo'q, Captiva shqozlar, Captivalar ham bor. Yana keyin ana o'zi jentari salonni ko'rsangiz Mercedes bo'y yozibdi. Bitta bo'lsa kerak bozorda, uni keyingi hafta chiqaramiz. Eksklyuziv bo'ladi. Biz kecha oldik u mashinani. Keyingi hafta uni chiroyli qilib, shoshmasdan ancha-muncha navrati bor. Yegan olib qoldik, uni ham chiqaramiz. Bugun notarisini qilamiz. Yana mashinalarimiz bor, mana bu ishqozlariga, mana bu uyimiz bor. Malibular ham bor. Ha, shu
fırsatdan hozir yana esimdan chiqib qoladi. Bizani postanni ko'rgan videolarimizni ashaddiy obunachilar bordi saytda. Kecha yozishibdi Telegramda videolar chiqadaman ertaga deb. Kecha soat 1 va 2 da javob berdim. Ertaga chiqadi. Xudo xolis, keyin Jahongirga tashadim. Aka ertaga g'anisher keladi deb mana keldingiz. Videolarni chiqardi. Asl obunachilarimiz bizani video qachon chiqar ekan deb poylab o'tirib chiqdi. Shunaqa ashaddiy obunachilarimizga joningizga sog' bo'lsin. Shunchalik bizani hurmat qilib ko'rayotganingizga rahmat deb qolamiz. Maksim Gorkiyda turgan Otabek degan akamiz bo'ldi. Ertalab chiroyli gaplar gapiradi. Hali mana shu cham oddiq kuni chiroyli gaplar gapiradi. Ha, nastroy bitti ko'tarildi. Mana ham nastroy ham ko'p shu nastroyni ko'targandan keyin zo'r ishtiyoqda bozor kelaman. Sovdani boshlaymiz. Bugungi xudo xolis mana savdolarimiz ham yaxshi. Odamlar sekin-sekin shu bozorga kelyapti. Men Toshkentda biz uchun soat 10 bor vaqtlaydi. Shunaqa o'zimizda lekin soat 7 da boshlanib ketadi Qashqadaryoda boshlanadi. Menga bir qapa telefon qilishadi, soat 6 7 da qilishadi. Tushunamayman, Moskvadan qilishadi, o'tdan-o'tdan qilishadi. Soat bitta qarasam bizda 7 8 bo'lgan bo'ladi u paytda. Hali hech kim Toshkentda turmagan bo'ladi. Ham undan keyin va yo'g'animiz ekan bugun tim bo'li yakshanba kun. Joningizga sog' bo'lsin. G'anisher shunchalar bizani hurmat qilib kelib, yo'dimaganingizga, videolarimizni olganingizga rahmat. Jahongirni yo'ligini bildirmadingiz. Endi Jahongirni obunachilari Jahongir o'ziga o'rgan bo'lishgan. Endi shunday bo'lsa ham lekin sizni ham tanishadi. Mana ham onda-sonda ko'rib turishgan. Shu sababli ozgina bo'lsa ham bir nima deydi, o'rnini bildirmaslik uchun ozgina bo'lsa harakat qildi. Siz qo'shildi siz ham. Chiqarib turdi. Shunchalik mana qarang, yaxshi niyatda o'sha paytda aytdi, suv quyamizmi dedi, yo hazil huzul bilan azomlashdi. Yaxshilik yo'lida bo'lib ketdi. Aziz obunachilarimiz shunchalik yo'linglarni bildirmadingiz ukam. Joningiz sog' bo'lsin. Siz ham mana shu bizning kanalda aziz obunachilarim g'anisherga o'tib, g'anisher o'ziga o'tib ham videolarni ko'rib, ustamaganlar g'anisher o'zidan chiqadi. Ko'rib borib, layklarni bosib qo'yinglar. Jahongir ukamga ham Jahongir ukam, assalomu alaykum, vatanga kelmoqning. Barcha o'sha yoningizda hoji ota, hoji ona yaqinlarga salomni qilayotgan ibodatingizni qabul qilib bo'lsin ilohim. Hammamizni Alloh baytullohga chaqirsin ilohim. Mashallah, bizni ko'rib turgan, layk bosgan o'quvchilarimizni qo'li ham Qur'on o'qib, tili kalimada bo'lsin, boshi sajdada bo'lsin. Joningizga sog' bo'lsin. Yaxshi kunlarda, keyingi haftalarda yana ko'rishguncha deb qolamiz. Jahongir, bugun videodan chiqarasiz. Bugun chiqadi. Montaj qilib. Jahongir, ukam o'zingni xitob qil. Xudo xolis, keyingi hafta siz olasizmi yana o'tib keladimi o'zi? Yo'q, keyingi haftaga yana bir marta mamuna olasiz. Yo'q, keyingisiga o'zi keladi. Undan keyingi haftada ko'rishar ekamiz. Qanishlar ishlaringizga omad. Charchamang. Kelgan vaqtingizga rozi bo'ling, videolaringizga rozi bo'ling. O'zingiz xayrlashib qo'yasiz. Rahmat obunachilarimiz bilan. Xo'p do'stlar, video yoqmasa like bosamiz. Iliq kommentariyalarni kutib qolamiz. Kelgusi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling.